o'zgartirilgan, ya'ni qoraytirilgan oynali yengil avtotransport vositalaridan foydalanishni tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni qabul qildi. Tasdiqlangan to'lov stavkalariga ko'ra, 1 yilga ruxsatnoma olish uchun jismoniy shaxslar eng kam oylik ish haqining 90 baravari, ya'ni 16 million 580 ming so'm, yuridik shaxslar esa 22 million 110 ming so'm yoki eng kam oylik ish haqining 120 baravari. Xorijiy davlatlar yuridik shaxslari esa eng kam oylik ish haqining 140 baravari yoki 25 million 800 ming so'm to'lashlariga to'g'ri keldi. Demak, qabul qilingan yangi, tusi o'zgartirilgan, ya'ni qoraytirilgan oynali yengil avtotransport vositalaridan foydalanishni tartibga solish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror bilan hukumat to'lovlar qiymatini bir necha barobar kamaytirdi. Endilikda 5-avgustdan boshlab jismoniy va yuridik shaxslar bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 2 million 230 ming so'm to'lab, orqa yon oynalarini 1 yil muddatga qoraytirishlari mumkin. Ya'ni narx 9 va 12 barobarga pasaygan. Xorijiy davlatlar yuridik shaxslari bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari, ya'ni 4 million 460 ming so'm to'lashlari lozim. Bunda narx 7 barobarga pasayganligini ko'rish mumkin. Eslatib o'tamiz, 1 sentyabrdan e'tiboran eng kam oylik ish haqi tushunchasi bazaviy hisoblash miqdori bilan almashtiriladi. 1 avgustdan boshlab old yon oynalarini ham qoraytirishga ruxsat beriladi. To'liq tonirovka jismoniy va yuridik shaxslar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari, xorijiy davlatlar yuridik shaxslari uchun esa 80 baravariga tushadi. Bundan tashqari tonirovka uchun ruxsatnomalarni endilikda turistlarni tashish bilan shug'ullanuvchi avtobus, mikroavtobus va minivenlar ham olishi mumkin. Bu chora turistlar qulayligi uchun. Shuni ham hisobga olish kerakki, yorug'lik o'tkazuvchanligi cheklanmagan tonirovka o'rnatish faqatgina orqa yon oynalari uchun ruxsat etiladi. Yengil avtomobillarning old yon oynalari, shuningdek turistik avtobuslarning yon oynalaridagi tonirovkaning yorug'lik o'tkazuvchanligi 50% dan kam bo'lmasligi lozim. Endilikda avtomobilning orqa oynasini ham hech qanday ruxsatnomasiz va yorug'lik o'tkazuvchanligi bo'yicha cheklovlarsiz qoraytirish mumkin. Ruxsatnomaning ko'rinishi ham o'zgaradi. Endilikda u davlat belgisi korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan maxsus blank ko'rinishdagi gologramma tushirilgan to'laqonli hujjat shaklida bo'ladi. Shuningdek, avtomobil oynalari qoraytirilganligining qonuniyligini tasdiqlovchi maxsus gologrammalar ham tasdiqlangan bo'lib, ular avtotransport vositalarining old oynasining yo'lovchi tomoniga tepa qismiga joylashtirib qo'yiladi.